Hammaning o'z hikoyasi bo'ladi. Har bir hikoyani o'z qahramonlari bor. Hammamiz begunoh bo'lib dunyoga keldik va taqdirimizga bitilgan yo'lni bosib o'tmoqdamiz. Ba'zilarimiz kimnidir xafa qildik, kimdandir xafa bo'ldik. Lekin inson hayotini keskin o'zgartirib yuboradigan bir so'z bor. Bu so'z meni kechir. Xatoga yo'l qo'ydingizmi? Uzr so'ring. Qalbingizni poklang. Toki ko'nglingizda g'ubor qolmasin. İlk mehmonimiz sirkra aktyor Aziz Rametov. Salom alaykum. Xush kelibsiz. Dasturimizning nomi Meni kechir, Aziz bey. Bilib-bilmay hammamiz xato qilib qo'yamiz. Kimdan kechirim so'ramoqchisiz? Kimni ranjitib qo'ydingiz? Rana opa bilasizmi? Oldin balki yoshlik, beboshlik deb bilardik. Birovdan kechirim so'rash biz uchun balki kimgadir $1 million berib yuborgandan ham og'ir ko'rinardi. Onamizdan o'ynab kulib kechirim so'rab yurardik. Endi o'g'il bola chiqadi, urishadi, keladi, ona siqilsa buni shunaqa bo'lish kerak degan holat deb o'ylardi. Endi bolamiz o'sha bola bo'lsang sho'x bo'lgan, bo'lmasa yo'q bo'lgan degan naqlni o'zini yo'qotib olish kerak ekan deb o'ylayman. Bu hech kim ayblamoqchi emasman. Buni madaniyat oilasidagi tarbiya meni bu huquqimga umuman to'g'ri kelmaydi va chunki ota-onam menga boshqacha tarbiya bergan. Endi ko'chani tarbiyasi siz ko'chada ham shunaqangi yigitlar borki, to'g'ri tarbiya berishga harakat qiladi do'stlariga. Do'stim deb bilmadim bu. Balki birikta xorij kinolarini ko'rib o'zimizdan yasab olganmizmi kechirasiz-ku. Nima qilsak-ki, ko'chada nima shoqlik qilsak, yoki misol uchun bugun kungacha uylanmaganim mana. Oilada har kuni bo'lmasa ham 2-3 kunda shu muammo bo'ladi, lekin onadek onangizga erkalanib sal notani balaroq gapirib qo'yarmiz baland ohangda. Lekin onamni juda ko'p qiynadim, Rana opa, to'g'risi. Juda ko'p azob berdi. Nima qildingiz? Keling, siz bilan bugungi suhbatimiz samimiy bo'lsin. Endi sho'xlik deganda sho'xlikni ham o'zini qiralari bor-da. Gohida uydan chiqmayman o'zimni tarbiyalash uchun 10-15 kun. Bu ularsan to'xtatish kerakmish. O'sha xalqqa oldiga chiqib xalq oldida bu narsani tan olib, onadan kechirim so'ramasa, otadan kechirim so'ramasa, otam mayli yigit kishisan deb qaraydi, lekin onaga bu narsa san'atkor bo'lganiga ko'p zarba bo'ladi-da. Onam ham o'zlariga yarasha baribir do'stlari bor, havas qiladigan inson bor, balki hasad qiladigan inson bordir. Lekin meni bunaqa sho'xlik yiqib yurishim, janjalkashligim, kinoga vaqtida kelmayman, misol uchun qaytarligim bor. Bir ikki kun kelaman, menga agar e'tibor bermasa, boshqalarga e'tiborli bo'lib, u ham kimga qiladi? Onamga yana telefon qilishadi. Onam orqali mendan foydalanadi demoqchi emasman. Rahmat shularga e'tibor qilib chaqiradi Rana opa shu aktyorku. Shu Saidapa Jumadalagani o'g'illari ozgina bo'lsa ham talanti bor, lekin menda menga qaysarlik qilaman, tushunmayman. Nimaga mas'uliyatni his qilmaysizmi? Mas'uliyatni his qilaman, Rana opa. Boshida 2 kun vaqtida kelaman-da, ular ani pul berib o'ynayotgan aktyor shoshilib qoladi-da. U ustoz san'atkori to'xtatib, sizni to'xtatib, menga ham yetib keldi bu narsa. O'shalarni syomka qiladi, sizni tashlab qo'yadi, kuni bo'yi o'tirasiz. Kino bu, bo'lish kerak kinoda bunaqa narsa. Lekin kimga ketdim keyin? Bu narsani hammasini kimga boradi? Onamga boradi-da, onamga his qiladi. Dod chekadi, faryod chekadi, bolam ezding mani deydi. Oxiri keyin ketaman. Bo'ldi onajon, meni tushunishmayapti bu yerda kinoda. Men ketaman, men Gollivudda ishlayman. Ijod qilib qaytib kelaman. Bir vaqtda onamni deb qaytib kelganman-da, ishonasizmi? O'qiganman, malaka oshirganman, lekin onajonimni mana shu bolam degan ertalab tursan, buyuk ishlab kutyapti degan so'zlardan shu qaytib kelganman, lekin shu narsani qadriga yetmay qoldim. Men kerakligimni his qilmay qoldim-da. Men vatanga, kinoga, umuman san'atga kerakmanman, lekin kerak emas deb o'zim o'ylab qoldim. Vaqtinchalik bu hammasi, bu narsani bilaman. Ertaga kim oldin, kim keyin buni Xudo biladi. Shakespear aytgandek, oxirgi do'stingni ham dushman bilsang, o'sha do'stdan ham ayrilasan deydi-ku. O'shanaqa holatga kelib qoldim hozir. Nimaga men kuzatuvchi aktrisa sifatida birin-ketin har xil rollarni ijro etyapsiz, salbiy ko'proq yo'nalishda sizni taklif qilishadi. Esimda bor edi, Erkatov filmida ham rejissyorimiz Rustam akaga gapirgandingiz. Rustam aka, nimaga hamma menga salbiy rolni yuklashadi? Men ham ijobiy rollarni o'ynagim keladi. Kebit deysizmi? Shu narsa ta'sir qiladi-ku menga. Misol, har bitta insonning o'zini hayotda qiladigan savobi bor. Shu salbiy rolni o'ynayman, kimdir ko'rib farzandiga shu bolaga o'xshamagin deydimi, demak shu bola o'xshamadimi, demak bu man bitta g'ish qurilyapti men uchun, qo'yilyapti. Bu yutug'im mana, bu narsani bilaman. Tushuncha bor, amal yo'q-da.
chiqib ketdim. Relisimdan. Bilasizmi? Yulduzlik kasalligiga duchor bo'ldim. Yulduz bo'lmasdan turib. Shunga hammasi onamga zarba bo'ldi. Onam bilan ajrashib qoldik. Shu og'ir nuqtada onam dillarni ortib qo'ydim keyin. Nima qilib ortib qo'ydingiz? Mana shu qalbingizda qolgan eng. Endi Rano opa aytadigan joy bor, aytmaydigan joy bor. Va ko'rsatuv kelishdan maqsad o'sha. Mana shu gina saqlaydigan bo'lib qolganman-da, tuyg'uimni chopish xohlayman. Chopib tashlamayman o'zim. Optashlamayman. Xudo sizni chiqarib yuborsiz. Shu ginani deb onamga ko'p ozor yetkazdim ko'chada. Oshno g'ayla bilan menga yordam bergan odamlarni dilini og'ritdim. Hammani oldida uzr so'ramoqchiman shu odamlardan, shu dilini og'ritganim. G'ayla bilan urushganimda shu payt ichgan bo'lganman. Ertalab tursam, onam mashinamni sottirib olib, 4 yilga pravom rishon qildirib yubordilar. Pravom ataylab. Ataylab. Shu bolam mashina haydamasin, harakat bo'lmasin. Bo'lmasin. Bora. Uylangiz ham kelmay qolar ekan shu. Men yana qiz qidirib kimni sevib, sevmasdan ham uylanib, keyin sevib ketyapti-ku. Bu otdi-ku shuni. Lekin bu narsani mashin tan olmayapti-da. Yo sevish kerak, yo tushunish kerak, yo erkak kishini baxti shu onasi tanlagan qizda ekan bo'ldi. Siz juda ham iste'dodli, serqirali aktyorsiz. O'zingizga ishonishingiz kerak. Oldingizga maqsad qo'yishingiz kerak. Maqsad bor, aroba. Demak, shu narsani uddala olmayapsiz. Biroz dam olishingiz kerakmi? Balki safarga borib bir aylanib, keyin o'zingizni har taraflama yig'ib olib. Yo'q, men bir odobli, madaniyatli san'atkorlar bilan ishlashim kerak. Hozirgi kechirasiz chiqayotgan yoshlardan bo'ladi boshqacha tushunchada, shuning uchun bular bilan o'tirgim ham kelmaydi, kinoda o'ynagim ham kelmaydi. Ochiq gap aytaman. Buni onamga aytsam, onam jahli chiqadi. Sen madaniyatli bo'lishing kerak, sen chidashing kerak. Nimaga men chidashim kerak? Men yashashim kerak. Men chidash uchun san'atga kirmaganmi? Bitta aktrisa o'tda chiqadi, budir-budir qovotganda bitta shapaloq hech bo'lmasa o'ziga keltirardi deb o'ylab qolaman. U ham onamga yetib boradi. Onam aytadi, "Sen ahvolni faqotsan. Nimaga dilni og'ritasan?" Til mana shu til menda ham bor, unda ham bor-da. Shu narsa meni sindiryapti ruhimni. Til gapirib olishim. Bu til qanchadan qancha odamni, aktyorlarni sindirgan, qancha qo'shiqchilarni yo'q qilib yuborgan. Hammasini bilaman. Mana ochiq gaplashadigan davr keldi hozir. Keyin onam aytdilar, "Oldin o'zingni tarbiyalab ol." Mani tarbiyalayligim shunga yetib ketish. Qalbimga sopdi Xudoyim. O'sha yerda g'ayratligi men ekanman, qolgani deydigan ekan, lekin g'ayratli men ekanman, to'xtang. Mana bunaqa bo'yapti, sezyapsizmi? Deydigani men bo'lgan ekanman, lekin uni gapirish kerak emas ekan. Onam shunga xafa bo'ladi mendan. Gapirma dedi. Sen o'zing ibrating bilan qilgin deydi. Gapirma. Odam sinayotgan payt qurilishi ham bunda taxta bilan urasku, bolg'a bilan mix, ha? To'g'rilaysiz. Meni ham kimdir shunaqa qilib urib to'g'rilagan-ku, ketib qolayotgan paytim. Bu narsani siz harakat bilan emas, so'z bilan yetkazib berganingizda, so'z bilan yetkazib berganingizda, bitta ketsa yana. Senga nima bilasan, bilasan. Haqoratli so'zlar ketgandan keyin endi gapirmaydigan, o'zimga o'zim jim. Mayli bemalol, so'kuring, urishib bemalol. Shalla qilib yiqib olinglar, men chiqib turaman, deydigan urubinga keldi. Men ham kechiring, vatanim uchun xizmat qilgan bo'laman. Men ham kunlarim o'tgan, men ham och qolgan kunlarim bo'lgan, opajon. Lekin meni gapirishga haqqim bor-ku. Men qatlada malaka oshirib kelganman. Qatla qaysi aktyorlar bilan ko'rib, ularni odobini, uni ibratini, ey, mana bunaqa aktyorlar, mana bunaqa dunyo. Tabiiy-ku, taqqoslisku. Men tushunmayman. Qanaqa davrda yashayapmiz? Bir-birimizni yaxshi ko'rib yashaydigan davrda yashayapmiz, to'g'ri? Tabiiy. Mana shu narsa mani og'riqli nuqta, mana shu narsa psixologiyamga ta'sir qilaveradi, ta'sir qilaveradi. Uyga kelaman, uyda onamga telefon qilib, onamni zaharlab bo'lgan bo'lishadi. Men o'zimni oq demayman, men juda ham shoqman. Men tavba qildim, to'xtadim. Men yoshlik qildim. To'g'risi dunyoni ko'rdim deb o'sha davlatlarga chiqib, u ham nimaga ijod qilishchi, u ham ranopa, u ham faqat stop fikrlar kelyapti. O'shanda musiqa yozish uchun, o'shanda kino fikrlash uchun. Men bu ijodni telbasiman, lekin to'g'ri tilim yomon. Opa, ketmoq chopib boqgandagi kirmani bog'imga deysiz-ku chiqib. Nima uchun qildingiz bo'lmasa u bog'i? Maqtanasi qilgan ishingizni nima qilasiz? Maqtanmaysizmi? Xudoyimiz ham maqtamani. Men orqali sal maqtayman degan, to'g'rimi? O'sha maqtovlarga xohlaysiz-ku nima? O'sha og'ziz yopilishadi har doim. Maqtonchoq bu, kibriga berilgan bu. O'zingizchi, o'zingiz farzandingizchi. Nima qilib yurganini aytingmi hozir? Chiqib, nimaga mani onamga yopishaverasiz? Nimaga mani onam ham ko'kragiga shamoltaysiz? Mani ham onam-ku. Mani onam ham xohlaydi-ku, bilaman-ku. Qanaqa hayot kechirganini. Otamni xarakteri yengil emas. Hamma biladi, do'stlar, ijodkorlar. Mana nima deyapman, hamma biladi. Lekin har bitta men orqali onamga zarba bo'laveradi.
Men etkim ki yoktu şu gemler. İnsem ettiği ne bursa bursun. Ben onam ki değişmesin. Ben orkali onam ki zerbe birleşmesin. Ona canım. Ben arzı mıyım ben? Ben bilemem. Yani bile ki onam arzıydı değil. Onam... Onam arzıydı yani ya. Ben de az gece onam diye bugün dur. Böyle dedi, icat kıyan izlerken gepresiz değil. Demek her zaman cim yürürsünüz, cim yürürsünüz. Demek ki onu çıkarış gerek yok onu. Bak tanesiz değil. Demek ki onu da Allah'ım güzel kim yaratıp koyuptu bu bağı. Bak tanış için. Kibirmez bu bak tanış. Böyle kıldım diye işmeşler sana eriştim dostlarım falan eriştim ki. Lakin çünkü fakat ağzım yok mu? Bana zor davrıda hiç yapmaz. Bu değil, tokta değilik bunlar sana. Birbirimiz ki düşmanlık. Az ki canım bilen sen bana borgen, aktörlerim ben bilen ben borgen. Hamasından geçerim sonra bu oldu, tövbe kıldım. Demeyin bu bana cezayım iken. Uzdan uzun bulma ki hem ayıp ben de, ben de. Ben sabır kımadım, ben yapır var vurdum. Bizdeki doğru kimiydi yapır var vuruş. Ben hata kıldım. Zaman da ağaylarım ki, dostlarım ki misal için. Onların kuzunu aldı da, kanaka bulamam bilmedim bunu iken, onların kuzunu aldı da ben. En kopal. Onam kuzun oldu, en kayser, kibir gibi verilgen. Onam uyaltırıp koyuyordukken bana deyik oğlum bu ama. Ama şu dakika işle kıldım ben ki ben onam uyaltırıp koyuyordukken. Şimdi şu dakika payet kodda bulduk deyip, mahallemizde şu dakikaydı. Eskişehir'de kodda bulduk, sal bize hem uruşkağı bulduk. Rahman şu Eskişehir bana doğru terbiyelendi. Lekin ben keçerim soramak için ben onamdan. Lan hopi oradan vereyim. Bu hakkında kup oyladım. Lekin çıkıp keçerim soruş, yapırış, oğlumdan kemen. Ben kibirimi sindiriş için geldim az. Benimce Aziz Hazım'a şu kun şu dakika geldi. Geldi. Ben sıkıldım siz bilemez şu an sohbetimiz devamıdı. Stayyorsuz. Kelin bilip bilmeyi kıyan orkadaki barçe uşu. Şuhligiz, kopalligiz, cancalikeşligiz hamısını indi. Orkada uşu tügün kılıp, kopki girip orkadan otvarilikdi ve biyoğa siz bilem onu izlen aldılar ki borsik. Rana bırakmadım. Şuna yengil buldum, rastla yengil buldum. Onu canım alayım, barıp keçerim soramak için ben. Ben şey, kursat uyuyla arkayla kim diline ağırlıkken bulsam, kim ki gazaplı yıkıken bulsam, ben oradan verirken dostlarım gel, ne doğru cevap kaytarken durum ben. Ulan dedim, huzur soramak için ben. Peki asıl değilse onamdan keçerim sorayım ben. Onam önce de kıynadım. Ben koklamayayım ben başka, ben dedim kıyınçelik oluşlar. Tan organizan bu cüde cüde katta cesaret. Onu canım. Meni kechiring. Boshqa sizga yomon gap eshittirmayman. Degan o'zimni boyin kunduzim qo'ya Va nihoyatda Saidabani yashash joylarini topib oldik. Saidba juda ham band san'atkorlar. Ertalab chiqib ketish bilan yarim kechada uyga keladilar. Mayli, nima bo'lsa ham urinib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimi turadimi? Rahmat, rahmat. Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik Saidabani. Uydami bilan? Ha, xabarlari bormi sizlar kelganlaringiz? Yo'q, xabarlari yo'q. O'zlarga aytmang, bu Milliy telekanalda meni kechir dasturidan tashrif buyurdik. Bu faqat hozircha syurpriz bo'la qolsin. Xo'p, menga gap deb qo'ymaydimi ish qilib? Yo'q, yo'q, yo'q. Faqat bosirib kiramiz, maylimi? Ha, a bu. Hozir to'xtab turing. O'zlarga aytmasdan yigitlar bilan kirib boramiz, maylimi? Bola, kirdik. Oshxonada ekanlar. Bittinglar, Saidabani olinglar. Ah, Saidabajon, assalomu alaykum. Voy, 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 voy. Mana nechun, yaxshimisiz? Voy, Saidabajon, Milliy telekanalda meni kechir dasturidan tashrif buyurdik. Voy, o'g'li, meni kechir deysizmi? Kim kimni kechiradi? Ana uni hozir bilib olamiz. Ha, bir og'iz aytib qo'ymabsizlar-da, a?
Hamma gap shunda da. Ha, qozonlar qovlab turgan ekansiz. Tez kelib, o'zim ham baz-bazda ovqat qilib ko'raman. Ko'rdinglarmi? Opa nafaqat ijod bilan band qolaversa, ayolli vazifalarni ham bajaryaptilar. Jumadalarga shirin-shirin taomlardan pishirib turibdilar. Bugun o'zimga Jumadalarga Surxondaryoda. Safardalar, gastrol safarlarda. Bo'ldi, bo'lmasa Saidabajon, biroz vaqtingizni olaman, bilaman kechqurun spektaklingiz bor. Spektaklim bor. Xabarim bor. Teatrga qo'ng'iroq qilib bildim. Sizdan yarim soat vaqtingizni olaman-da. Keyin yana ishingiz davom etaveraversiz, ayolli vazifalaringizni bajarishga. Tayyorgarlik ko'rishim kerak emasmi? Yo'q, yo'q. Mayli. O'zim ham shoshib turibman, ammo lekin qandoq bo'lib kelibsiz endi aylanib. Xush kelibsiz shu bahonada uyimizga kelibsiz. Xush kelibsiz. Ovqatim ham tayyor. Bo'pti. Ana pazanda Saida Rametova. Tayyor bo'ladi 5-10 daqiqada. Bo'lmasa ana siz bilan yo'qda suhbatni davom ettiramiz. Yuring. Bo'pti. Yuring. Keling. Mana qo'y suyiban. Hammaning ishi ko'p hozir. Bugun mana ham spektaklim bor. Jaloliddin Mangu berdi. Ha. Mana o'zi kechqurun keyin ana qizlar bilan o'tiramiz. Spektakldan keyin ikkita uchta dugonalarimni aytganman. Bir suhbatlashaylik. Ertaga men ham Xorazmga ketyapman. Jaloliddin Mangu berdi bilan gastrol safar. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'lmasa spektaklingiz bor ekan, vaqtingizni ko'p olmaymiz. Keling, suhbatimizni mana shu yerda boshlab yuborsak. Ana endi sizlar mehmon bo'lasizlar. Nasib qilsa. Saidopajon, mana shu yaqin kunlarda kim sizni xafa qilib qo'ydi? Chunki dasturimiz meni kechir deb nomlangan. Shu asosdan kelib chiqqan holatim bu sizga savol beraman. Esling Saidopa, teatrdami, jigar go'shalari ichidami yoki dugonalaringiz ichida qanaqadir bir konfliktga borgan vaziyatlarga tushib qoldingizmi? Endi buni hayot deydi. Albatta, hayotda hamma narsa bo'ladi, silliq bo'lmaydi. Lekin men boshqalarni hech qaysini aytmayman. Bu sir. Men na xafa bo'lishligini xohlamayman. Men o'zim kechirimli, juda ham kechirimli insonman. Undan ko'ra mayli oiladan kelib chiqa qolaylik. Xo'sh, Jumadalar Rametov Surxondaryoda, ular uncha-muncha narsaga bosilib qolganlar. Kechirim ham so'ramaydilar, kechirmaydilar ham, o'zlari bilan o'zlari ovora. Ijod bilan bandlar Jumadalar aka. Ulug'bek katta o'g'lim, kelinim, nevaralarim. Ularni ham agar bunda olib qarasam, o'zimdan o'zi hammasi yaxshi. Endi Azizda, mana Aziz o'zi bilmagan holda xafa qilib qo'yadi-da. Yo, ba'zi birisini biladi. Biladi. Arzandingizdi. Xo'sh, qaysi vaziyat yo qaysi kuni eslolingiz shunchalik sizni qalbingizda qoldi o'g'lingiz sizni xafa qilib qo'yganlardan? Endi yana bitta odati borda. Shu kech keladi. Xavotir olaman. Nimaga telefonni olmayapti? Nimaga telefonni olmayapti? Deb keyin ba'zan bilsam rejissyorlarga telefon qilaman. Bilmasam o'tiraman. Keyin telefon qilaveraman. Hozir boraman onam deb oladi syomka dedim. A shuni bir og'iz aytib qo'ysam bo'lmaydimi deyman. U kelganiga qadar. Ertaga bolalik bo'lsang bilasan deyman. Chunki to bolalik bo'lmaguncha bilish qiyinda. Lekin bir narsadan mayli xursand bo'laman, qachon bo'lsa ham, nima bo'lsa ham ish qilib shular sog' bo'lsin, omon bo'lsin, orqamizda qolsin. Ammo lekin kecha ham kechqurun mana soat 1 da keldi. Syomka degan, telefonni olmadi. Qaynanamning kuni boshimga tushdi. O'tirdim, uxlamadim. Tekstimni yodlab o'tirdim. Soat 1 da keldi syomka tugab, keyin yesam ichim yo'q, qornim to'q onajon dedi. Ko'rdim, keyin uxladim. Ana shunaqa ekan. Endi o'ylantirib qo'ysak, ancha qutilarman. Onani o'rnini hech kim bosa olmaydi, Saidopa, hech kim. To'ppa-to'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Ana yaqinda Mashrab spektaklini qo'ydik-da, Milliy teatrda. Kim bordi-da, voy dedi, onam mani rolmakan-u dedi-da. Sen ham shunaqa dedim, sen mani divonagina, darveshkina, Mashrab bolamsan dedim. Mashrabni o'ynaysan dedim, kitoblarni olib kelib berdim, ssenariysini. U yerda ham onam deb kirib keladi, uzr onajon, kech keldim dedi. Ha bolam, ma bolam, ha, onalar kutish uchun yaralgan. A kutaman-da, bolajonim deyman, shunaqa so'zlari ham yaxshi-da, deb kelib ko'marim mani. So'roq chig'im meni, tunlari chirog'im meni deb shunaqa ona bolani dialogi bordi shu yoqda.
Hayotdan kelib chiqqan so'zlarda Saidapa. Tanjoni sog' bo'lsin. Ilohim niyatlaringiz mustajob bo'lsin Saidapajon. O'g'lingiz bilan gaplashgandim. Siz juda ham qattiq ranjitib qo'ygan ekan. O'zi ham siqilib, o'sha sizga xafa bo'lgan kundan afsusda yurgan ekan. Nima bo'lgan edi o'zi? O'zi aytmadimi nimadan dilimni ranjitganini? Sir tutdimi? Menda endi ikkita uchtasi bordi. Qaysi bittasini aytaman? Eng qalbingizga mana shu ozor yetkizgan vaziyatni eslab ko'ring hozir. Bilaman esingizda. Esimda. Mana yaqinda men dedi Gollivudga yoki Turkiyaga dedi syomkaga boraman dedi-da. Menga o'sha og'ir botdi. Keyin aytdim, "Xo'p, mayli, Turkiyaga borsang, men o'zim ham o'sha yerda bo'laman. Lekin Amerikalarga, boshqa yerlarga borishni xohlamayman" dedim. Men to'g'risini aytsam, qo'rqaman-da, yo qop ketadimi deyman, yo birortasiga ilakishib qoladimi deyman. O'zi ikkitagina o'g'il bo'lsa, hammasi yonimda bo'lsin deyman. Shu uchun mana yonma-yon olganmiz. Katta o'g'lim yo'da, bu yo'da. Odam yosh o'tursa, farzandini ko'proq o'ylaydi-da. Mana aka-uka bir yerda bo'lsin deyman. Katta kelinim yaxshi, bu ham uylansin. Ikkalasi bir-birini tushunsin, ovsinlar birga bo'lsin deyman. Keyin ozgina mazzam bo'lmaganida odam yoshi o'tursa, darrov o'limi ko'z oldiga keladi. Kim aytdim, "Mayli, Alloh umr bersin, bolam" dedim. "Lekin sen agar u yerga borsang" dedim, "sen qop ketsang" dedim. "Men keyin" dedim, "men bilan bir narsa bo'lsa yetib kelasanmi?" Onam shunaqa gapni gapirmang, darrov o'zingiz agar shu gaplarni gapirsa, darrov o'limdan gapirasiz. Hali yoshsiz, hali yashaysiz. Qachon uylanasan unda? Bu uy joylarni kimga qoldiraman? Otang ham kutib o'tiribdi, men ham kutib o'tiribman. Hali narsa yig'aman, yana sovg'a qilaman. Sarpa yig'aman, yana sovg'a qilib yuboraman. Yoshing katta bo'lib qoldi. Agar uylamaydigan bo'lsang, aytgin dedim. Men eshitdim dedim. Biriktala dedim, o'g'lingiz nima o'ylamayapti, sababi nima deb aytishdi dedim. Men bilaman dedim. Sen hamma tomonlama to'kis bolasan dedim. Aqling, o'zing, sog'lig'ing hammasi joyida. Lekin shunaqa savol berishsa menga og'ir botadi dedim. Xuddi bir nimadir kamchiligi bor, o'ylamayapti deb o'ylayman. Hamma narsa o'ylash mumkin-da. O'sha o'shinga aytdim, "Men seni uzoq joyga jo'natmayman" dedim. "Ha, ana bolalar yuribdi, ana aktyorlar yuribdi, boshqalar yuribdi" dedi-da. "Yursa yuraversin" dedim. "Agar ketadigan bo'lsang" dedim. "Umuman qaytib kelmagin" dedim. "Umuman" dedim, "seni kechirmayman shu tomoningni" deb qattiq turibman dedi. Mana shu bar odam dilini og'ritadi-da. "Meni yo'q deb bilgin" dedi. "Shuni ham bilgin" dedim. Keyin o'ylanib qoldi. Ikkilanib yuribdi. "Endi siz meni hech qanotingizdan qo'yib yubormaysiz" dedi-da. Bilmadim endi o'zi. Mana shu kech kelishi, uylanmasligi, ba'zan mana shu qo'ng'iroq, telefonni ko'tarmasligi, mana shu tomonlar ko'nglimni sal og'ritadi, xavotir olaman. Baribir erkak toyib. Xohlayman, ko'zim tirilda yaxshi qizga uylansin, iymon e'tiqodli bo'lsin deyman. Inshaalloh. O'ylaymanki, hammasi yaxshi bo'ladi. Mayli, buyog'iga Ilohim bolamga ham umr bersin, insof bersin, erkakligini qo'ysin, katta yigit bo'lsin, uylansin, shuni ham rohatini ko'ray. Yaxshi-yaxshi rollar qilsin. Inshaalloh. Kelishini yaxshi kelib, xudo xolasa to'ylarni boshlaylik. O'sha kun kelib qolsa albatta bizga xabar berasiz. Aytaman, aytaman, aytaman. Mana katta kelinim yaxshi. Shunaqa kelin uchirsa jon jon deyman. Xudoga shukr, uchta nevaramiz bor. O'zi Jumadlar Rametovga ketgan deyman-da Aziz Rametov. Jumadlar Rametov endi bitta o'g'il, besh qiz bo'lgan qaynana qaynatam uylantirmay charchab ketishgan ekan-da. Qachon uylanasan, qachon uylanasan, qaynanam doim yig'lar ekan-da. Ko'ray kelinni navaralarini deb-da. 28 yoshda uylangan-da. Dadasiga ketibdi deb bo'lmasa, lekin qiyofasi ham, ko'rinishi ham juda ham adasiga o'xshaydi. Qattiq qo'lligi, haligi arastchiligi, erkakligi otasiga ketgan. Jumadalikiga o'tganmi? Rostda, Jumada otasining o'zi, otasi ham. Thank you.
kechirim so'rab-so'rab, keyin yana o'z bilganing qilasam? Yo'q, qilmayman boshqa. O'z gaplashmayman dedim, mayli mana milliy kanal televideniyadagilarni olib kelsan. Endi bularni oldi. Uyalaman. Onalar baribir har doim kechirimli bo'ladi. Kechirdim mayli. Faqat so'zing ustida turgin endi. Meni guvohligimda Azbi. Nafaqat meni guvohligimda, mana qolaversa butun O'zbekiston tomoshabinlari hozirgi dasturimizni ko'rib turishibdi. O'ylaymanki, bunaqa onani hech qachon hayotingizni boshqarmaysiz. Bunaqa onani boshingizda ko'tarib yurishingiz shart. Ona yagona, ona bitta. Onani o'rnini hech kim bosa olmaydi. Har bir ko'z yosh tomchisi bu qalbidan chiqqan faryodlardir. Shuning uchun mayli bilib-bilmay qilgan xatolaringizni o'zingiz bilasiz. Ilohim hammasi orqada qolsin deb buyog'iga xudo xolisi xursandchilik bo'lsin, to'yli bo'lsin. Onangizni umidlarini amalga oshirishingizni juda-juda istab qolardim. Bizlar xursandchilik yiliga kelib guvohi bo'lib o'tirdik-a. Qo'ng'iroq qilganda qo'ng'iroqlarni ko'tarib tursin. Bilaman, ishing ko'p, syomka boshqa juda ish ko'p, lekin baribir ona ko'ngli xotirjam bo'lishi uchun bir og'iz qo'ng'iroq qilib aytib qo'yish kerak. Chunki hozir ko'pchilik yoshlar bulardan o'rnak oladi. Unga ko'p ham ketmaydi, aziz. Bir daqiqa ham ketmaydi. Ona 2 soatdan keyin kelaman desangiz bo'ldi, olam guliston. Ijodda bo'lasizmi, safarda bo'lasizmi, to'y xizmatidami? Bir og'iz onaga faqat shu kerak, boshqa hech narsa kerak emas. Na davlat, na mablag', na mansab. Kerak bo'lsa o'sha ijodingiz ham bu chetda turargan narsa. Esomon uyga kirib kelishingiz sizni ko'rib xotirjam bo'lib boshlarini yastiq qo'yadi. Erta tongda turib yana xalqi xizmatida yugurib-yugurib yuradi. Bitta insonga ko'p narsa kerakmi, a? Farzand iymonli, mehribon, oqibatli bo'lsa bo'ldi. Eng keragi shu mana endi. Hammani oldida, sizlarni oldinglarda, butun xalq oldida va'da bersin. Qo'ng'iroq tezsiz qilib turaman. Kech kelmayman, albatta shu yil ro'zadan keyin o'ylanaman. Va'da beraman. Kechiring faqat. Gaplashing men bilan. Oldingidagi gaplashing. Qizni o'zim topaymi yo o'zing topasam? Siz toping. Allohim o'zi ro'para qilsin. Va'da berdi, kechira qolaya. Keling aziz, bu yoqqa onangiz oldiga o'tirib oling. Onaga shu kerak. Onani bag'rida ko'proq bo'lsa shu onalar ham g'animat. Azizbek. Aziz teletomoshabinlar. Bu meni kechir dasturi edi. Kimdir kechirim so'rashni astoydil xohlasa-yu, ammo jur'at qilolmasa, biz buni birgalikda uddalaymiz. Onam, onam, onam.